ozodaga duppidekkina osh qilib qo'y deyman deb ertalabdan bir telefon qilaman, telefonni ko'tarmaydi oyi. Bunaqa odati yo'q edi, uni hayronman. Ha, xotining homilador bo'lsa bunaqa paytda rosa odam uyquchi bo'lib qoladi, dam olayotgandirda. Ertalabdan kechgacha uxlamasa kerak oyi. Voy, eshik nima ochiq? Eshikni yopish esdan chiqqandirda. Man unga har doim qulflab yurgin deganman. Oyi, siz shu yerda turib turing. Rostdan ham. Ehtiyot bo'l, bolam. Shu yerda turing, oyi. Suda. Shu desak esa o'g'lim ikkalamiz ko'chadan kelsak. Keldim, shu ahvolda yotibdi. Bechorani o'ldirib ketishibdi. Jinoyatchini ko'rdingizmi? Yo'q, ko'rmadik. Biz ikkalamiz kelsak, darvoza ochiq ekan. Ko'rganimiz yo'q. Hoziroq bu yerdan tashqariga chiqing. Hech narsaga tegmanglar. Bo'linglar, chiqinglar. Xo'p. Yur bol. To'xtang. Siz nega qo'lingiz qon? Tinchlikmi? Voy, xotinini tirikmikan deb u yoq bu yog'ini ushlab ko'rdi, o'shanda qoni tegdi. Uydan bu narsa qolganmi? Bosqinchilikka o'xshaydimi demoqchiman. Voy, bu nima deganingiz? Mana ko'rib turibsiz, hamma yoq alg'ov-dolg'ov bo'lib yotibdi. Keyin anchagina pul yig'ib qo'ygan edik, o'sha pulimiz ham yo'qolgan. O'g'irlik bo'lgan deng. Balki oilaviy nizodir. Voy, yo'q. O'g'lim xotinini juda ham sevardi. Hech ham urushmagan ular. To'g'rimi, o'g'lim? Albatta bosqinchilar kirgan. O'g'lingiz ismi nima? O'g'lim ismi Murodjon. Yuzingiz nega shilingan? Bu soqol olganimda kesilib ketgan. Ha, to'g'ri, ertalab ustarada soqolni olayotganda o'shanda qonatib qo'ydi. Soqolding. Xodimlarni bu yerga chaqirib o'ring, chiqinglar. Marhamat. Thank you.
bosqinchilikka o'xshamaydi. O'rta boshliq, tashqaridagi kirish eshigida buzilish alomatlari yo'q. Buni siz ham payqadingizmi? Men ham payqadim. Demak, jinoyatchi bilan xonadon egasi yaxshigina tanish bo'lishgan. Axir, ko'cha eshigini notanish odamga uncha-munchaga ochilmaydi-ku. Yoki aldov yo'li bilan kirganmikan? Balki qotilda qo'shimcha kalit bo'lgandir. Bo'lishi mumkin. Ha, qo'lingizdagi nima bu? Ha, buni shu atrofdagi chiqindixonadan topdim. Nazarimda qotilga tegishlimi? Mana buni sizni qop. Hasanova, men sizga aytdim-ku. Ular bir-biri bilan yaqin tanish bo'lishgan. Demak, qotilni tanish bilishlar hamda qarindoshlar orasidan qidirar ekanmizda. Albatta, Hasanova. Tanishlari orasidan qidirishimiz kerak. Unda men oila a'zolarini ro'yxatini tuzaman. Yaxshi. Yo'q. Sizni bunday deyishga, tuhmat qilishga haqqingiz yo'q. Axir qanaqasiga men ozodani o'ldirishim mumkin? Vannadagi oynada, eshik tutqichlarida, uyni turli burchaklarida qolgan qon dog'larida sizga tegishli bo'lgan barmoq izlari bor. Men uni o'ziga keltirmoqchi bo'lib qo'limni qon qilib oldim. Qolaversa, u yerda onam ham bordilar. Birga kirgandik uyga. Hammasini oldindan rejalashtirgandirsiz. Ya'ni bir necha soat oldin Ahmedovani o'ldirib, so'ngra hech narsa bo'lmagandek xonadonga onangiz bilan kirib kelishingiz ham mumkin. Endi nimaga tushunmaysiz? Mani qo'limdan qotillik kelmaydi. Uning ustiga uni o'ldirishdan menga nima naf? Nima naf? Birorta jiddiyroq sabab bo'lsa-chi. Aytaylik, oilaviy kelishmovchilik, ruhiy buzilish, xiyonat. Ornamus masalasi. Yo'q. Siz aytgan narsalar bizning oilada umuman bo'lmagan. Tinchgina yashayotgandik. Ey, to'xta, menga qara. Yaxshilikka yomonlik shu bu, ha? Yaxshilikka yomonlik shumi? Murod, meni to'g'ri tushun. Menga qara, bu pullar do'konni obrotiga tikilgan pullar, yaxshi bilasan, ha? Bu pulda obormasam bo'lmaydi, Murod. Ya? Hozir men sani bu pul bilan qo'yib yuborsam, nomardlik qilgan bo'lamanku, bilasanmi shuni? Bir safar tursin, tur, Murod, ertalabga olib keberaman. Hech narsa tushunmayman. Tushundingmi? Oldinga tursh. Murod, qo'yar. Unga tosh. Iltimos, Murod, oldinga tursh. O'zingizni. Senga yaxshilik chaqiryapman, oldinga tursh, yur. Murod, yur, oldinga tursh. Yaxshilikni o'zing. Hasanova, shu jinoiy ishda bir qancha chalkashliklar bor. Masalan? Masalan, agarda men o'z uyimda qotillik qilsam, rezinka qo'lqop, niqob va jinoyat qurollarini bu yaqin atrofga tashlamagan bo'lardim. Uzoqroq yerga tashlab ketardim. Balki jinoyatchi bu atrofni ko'zdan kechirishimizni inobatga olmagandir. Qo'rqqandir, shoshilgandir, chalg'igandir. Bu ham to'g'ri, lekin har holda o'z uyida talonchilik qilmasa kerak. Lekin o'ylab topilgan qotilni bo'yniga jinoyatni yuklash eng oson yo'l. Ha, aytgandek, gumondorning oynasini so'roq qildingizmi? Ha, sho'rlik tinimsiz o'g'limda ayb yo'q deb takrorlayapti. Hasanova, axir qaysi ona o'z o'g'liga qarshi ko'rsatma beradi? O'g'li jinoyatchining sherigi bo'lsa-chi? Ha, bu ham to'g'ri. To'g'ri. Endi nima qilaman? Bir kunda ham o'g'limdan, ham kelinimdan ayrilib qoldim. Qayerda xato qildim? Axir
Bir umr halol mehnat qildim. Axir bu uyga bir luqma ham harom aralashmagan edi. Endi nima qilaman? Yana kimdir? Hol ahvol so'ragan keldi shekilli. Kim? Kimsan? Ay, yordam beringlar! Yordam! Ehtiyotsizlik oqibati tushib ketdimikan? Balkim kuchli stress oqibatidami? Yoki baxtsiz hodisamikan? Jasaddagi ayrim belgilar qotillik bo'lganiga ishora qilyapti. Aynan qaysi belgilari? Mana qarang. Peshanasidagi uzun yoriqlar. Bu jarohatlar marhumani kelinida ham bor. Asosiy gumondor Murod Isoqov vaqtinchalik ushlab turish joyida. Demak, asosiy qotil ozodlikda yuribdi. Bir oiladan ikki kishini qurbon qilishning asl sababi nima ekan? Balkim bu orqali Isoqovdan o'ch olmoqchi bo'lishgandir. Mana qarang, marhumani uyidan men mana buni topdim. O'qib ko'ring. O'g'lim, men ortiq chidolmayman. Hammasini ko'rganman. Ozodani bekor o'ldirding. Jinoyatchi bizni chalg'itishga urinyapti va afsuski buni ayta olmayapti. Ha. Xat Kir xalifida yozishga harakat qilingandi, lekin orasida lotin xalifidan ham foydalanilgan. Chamamda buni yozgan odam 25-30 yoshlar atrofida bo'lish kerak. Ye, Murodilla, Murodilla. Ye, Elbekjon. O'zgarishlar katta-yu, ancha o'zgarib ketibsan. Nima? Sen meni o'sha yerlarda o'lib ketadi deb o'ylamading, itvatcha. 5 yil ham o'tdi. G'iz etib mana kirib chiqdim. Ana endi hammasi uchun. Qasos olgani keldim, qasos. Qasos? Sen mendan qasos olasanmi? Yodingdan chiqdimi? Itdek yalingan edim. Xudoni zorini qilgan edim. To'g'ri qilgan ekanman o'sha paytda. Sen bo'lsa o'zingdan kimdir yasab olgan eding. Orada ota-onam o'tib ketdi. Janazasiga ham bora olmadim. Sen bunaqa azoblarni qayerdan tushunarding? Endi boshingga itti kunni solaman. Har birta tortgan azobimmi endi? Sen tortasan navbatma-navbat. Menga qara. Men hech kimdan qo'rqadigan joyim yo'q, tushundingmi? Qo'lingdan kelganini qilgin, tushundingmi? O'yin endi boshlandi. Sog' bo'l, polvon. Ey, qo'lingni tort, o'g'rivachcha. Ikkala jinoyat sodir bo'lgan paytda ham sizni o'sha uy atrofida ko'rganlar bor. O'sha vaqt, o'sha soatda demoqchiman. Bu bilan nima demoqchisiz? Sizni qotillikka aloqangiz bor demoqchiman. Bo'lishi mumkin. Demak, siz aybingizni tan olasiz. Uni o'ldirdim demayman-ku. Lekin bo'lib o'tgan ishdan ancha ko'nglim to'ldi. Ya'ni u bilan oramizda kelishmovchilik bor edi. Balki shunga hammasini mendan ko'rayotgandir. Shuning uchun ham biz sizni gumonlanuvchilarning ro'yxatiga kiritdik. Balki men uchun bitta-ikkita sifatni ham tayyorlab qo'ygandirsizlar. Kim bo'lishini qat'iy nazar qilmishiga yarasha jazosini oladi. Agar aybingiz bo'lmasa, sizni bu yerda ushlab turishdan ma'ni yo'q. Qodirov, gumonlanuvchini olib chiqib keting. Cho'chitib yubordingiz. Ha,
Nima ishlar bilan bandsiz? Hech nima, o'zim. Sizdan bir narsa so'rasam maylimi? So'ra. Orenburg qanaqa joy? Orenburg? Qaysi ma'noda? Sovuq emasmi? Borib kelgan sinfdoshlarim sovuqroq degandi. Tag'im bilmadim, tinchlikmi? Ne so'rayapsiz? O'zim, shunchaki. Menga ozgina pul kerak. Qancha? $100. $100? Menga qara, sen shuncha pulni qayoqqa sarflayapsan? O'tgan safar ham shuncha pul olgandim. Bu yo'g'i sir. Vaqt kelib, bilasiz. Vaqt kelib. Maylimi? Mendan qizg'onmang. Qizg'onasizmi pulingizni? Mayli. Shkafda puldan olaqo. Rahmat. Kiring, kiring. O'rta boshliq. Keling. Barcha gumonlanuvchilarning teri namunalari, solishtirma analizlari hamda DNKlarining javobi chiqdi. Lekin ularning hech biri voqea joyidan aniqlangan topilmalar bilan mos emas. Kuzatuv kameralarini o'rganib chiqdingizmi? Ularda ham aytarli natija yo'q. Xonadon egalarini telefon raqamlarini ko'rib chiqdingizmi? Ha, Murod Isoqovga aloqasi bo'lgan barcha gumonlanuvchilarning ro'yxatlari tuzildi, yozishmalari o'rganildi. Kirish chiqish qo'ng'iroqlari ko'zdan kechirildi. U bilan nizoga borgan har bir shaxslarning hammasini surishtirdik, lekin ro'yxatlari tuzilgani bilan hech qanday natija chiqmadi. Marhumalarnikichi? Ozoda Ahmedova voqea sodir bo'lishdan bir kun oldin telefondagi barcha yozishmalari o'chirib tashlangan, kirish chiqish qo'ng'iroqlari esa top-toza. Balkin Isoqovdan o'ch olish maqsadida shunday ish qilishgandir. Unda biz nima qilaylik? O'sha xonadonni menimcha yana boshqatdan ko'zdan kechirib chiqishimiz kerak. Bizga berkitilgan eshikni ochish uchun kichkinagina bir kalit bo'lishi mumkin. Tushundim, xodimlarga aytaman. Voy o'lmasam. Ha, qizim? Ayjonmi? U qaytibdi. Nimaga qaytiryapsiz? Qo'rqib ketyapman. Ayjon, endi nima qilaman? O'zingizni bosing. Kim qaytibdi? Endi meni sog' qo'ymaydi, oyi. Endi tushuntiribroq gapiring, kim qaytibdi? U qaytibdi, Ayjon. U jahli chiqsa, otasini ham tanimaydi. Meni o'ldiradi. Hammamizni o'ldiradi. O'zingizni bosing, kim u? Azroilmi, jinmi, shaytonmi, kim u? Undan ham battar u. Men nima qilaman? Meni o'ldirgani kelgan. Meni o'ldirgani kelgan. Kim kelgan? Ko'chada kimdir bormi? Bor. Ochmang. Ochmang. Eshikni orqasida bo'lishi mumkin. Bo'pti, qochib turing, o'zim qarayman. Qoching. Nima voqea qilasiz? Hech kim yo'q-ku? Endi nima qilaman? Meni o'ldirgani kelgan u. Turing, turing qizim, yuring. Meni o'ldiradi. Yuring, o'zingizni bosing, yuring.
Yürüyün, ıssak çay demle veremem. Uzizi basayım, uzizgi kim alayım? Hamması yakışı boladı. Hamması yakışı boladı. Voqea joyi qayta tekshiruvdan o'tkazilganda tergovchi muhim manba topildi. Xo'sh, nima ekan? Buni Ozoda Ahmedovaning narsalari ichidan topdik. Buni tergovga nima aloqasi bor ekan? Bu Ahmedovga tegishli bo'lgan maxfiy raqam. Aynan mana shu raqamga ochilgan Telegramdagi barcha yozishmalarni ko'zdan kechirar ekanmiz. U hozirda Orenburgda ishlaydigan Jamshid ismli shaxsla muntazam aloqada bo'lib turgani ma'lum bo'ldi. Uydagilardan bir kitob demoqchimisiz? Ha, o'sha Jamshidga u o'zini yalang'och suratlari hamda videolarini ham jo'natib turgan. Keyin marhumaning eri bundan xabar topib, marhumaning joniga qasd qilgan degan fikrga qaytamizmi? Menimcha yo'q, qotil boshqa bo'lish kerak. Ochiqroq gapiring. Chunki biz o'sha Jamshid haqida ancha ma'lumot to'pladik. Aviakassalar, bojxona nazoratidagilarni aytishiga qaraganda, u voqea sodir bo'lishdan bir hafta oldin O'zbekistonga uchib kelgan. Marhumalarni aynan shu shaxs o'ldirganligini qanday isbot qilmoqchisiz? DNK tahlili orqali qo'lga olib, testdan o'tkazsak biz. Unda tezroq kirishing ishga. Ko'rib turganingizdek, barcha dalillar sizga qarshi ishlayapti. Men u oila haqida birinchi marta sizni eshitib turishim. Tergovni chalg'itishga urinmang. Bizda yetarlicha ma'lumotlar bor. Yana qaytarib aytaman, men hech kim o'ldirganim yo'q. Unda o'sha xonadonda sizga tegishli bo'lgan soch tolasi qanday paydo bo'lgan? Yoki bo'lmasam, Asqarovaning tirnoqlari orasida sizni teri namunalaringiz nima qilyapti? Hech bo'lmasa, Ahmedova bilan o'rtangizda bo'lgan yozishuvlarni tan olarsiz. Siz buni qayerdan bilasiz? Mana eshiting. 2023 yil 22 dekabr soat 22:37 da qaytishim bilanoq seni ham, eringni ham bo'g'izlab tashlayman. Hammasiga sen aybdorsan. Men hech qanaqa xatni bilmayman. Unda nariga xatchi? Yana qanaqa xat? Dilrabo Asqarova o'ldirilgan kun o'sha yerdan topilgan xat haqida gapirayapman. Bilmadim. Hech qanaqa xatni bilmayman rosti. Menga qarang. U yerdagi yozuvlar aynan sizga tegishli ekanligini ekspertiza isbotlab bo'ldi. Husnixat sizniki. Xo'sh, aybingizni tan olasizmi? Jamshid aka, bo'larish bo'ldi. Bunaqa demang. Men erli ayolman. Meni unuting. Sizga aytdim-ku. Unuting endi. Nega so'raldiroq aytmading menga bir og'iz? Jamshid aka, qo'rqdim. Mahalla ko'y oldida sharmonda bo'lishdan qo'rqdim. Yigit so'zim. Qaytib bo'lsam so'q qo'ymayman o'sha marrasi. Men boshqa bilan yashayotgan bo'lsam ham, qalban siznikiman. Sizni yaxshi ko'raman. Bo'lmasam Jamshid aka, ozgina pul yig'ib olay, keyin yoningizga o'zim uchib boraman. Keyin birga bo'lamiz. Lekin ungacha biror bir ishni boshlamang, iltimos. Tushunyapsizmi? Eshityapsizmi? Endi nima qilaman? Biror yo'lni topishim kerak. O'zing yordam ber. Kimmasan? Yo'q. Baribir. Alam ichida tura olmadim.
Ozoda bilan 5 yildan beri birga gaplashib yurardik. Uni to'yi bo'lganini eshitib, anchagacha o'zimga kela olmadim. Keyin ichimda qasos olish ishtiyoq kundan kunga ortib borardi. Chidab tura olmadim. Unga uylanmagan bo'lsam ham, go'yoki u xotinimdek edi. Bora-bora erini sevib qolayotganini, mendan esa ko'ngli soyayotganini ayta boshladi. Chidab tura olmadim. Katta xatoga yo'l qo'ydim. Afsusdaman. Val o'ldirib, keyin yo'lga tashlab ketilgan bo'lishi ham mumkinmi? Taklifimga nima deysiz? O'zi Bir olam orzulari bor edi qizim. Men seni sevaman. Asalom. Nima sevgingga ishonmaysan?